Assalomu alaykum. Xush kelibsiz Gulbahor opa. Assalomu alaykum. Dasturimiz nomi taraflar. Bugun har bir fikrimizga o'ylayotgan o'ylarimizga yoki bugun yashash tarzimizdagi ba'zi bir holatlarga har tarafdan qarashga harakat qilamiz. Asosiy taklifimizni rad etmasdan kelganingiz uchun tashakkurimni bildiraman va shu bilan birgalikda sizdan hech kimda yo'q fikrlar chiqishini bilaman. Juda ham qiziq fikrlar. Shuning uchun ham taklif qildim. Sizni bezdirgan savollarni chetlab o'taman. Sababiki, qayerda siz nima uchun ko'rmayapsiz desam, javoblaringiz tayyor. Bunoqa savol juda ham ko'p deb aytasiz. Ko'rinib turibman shekilli. Avvalgidan ko'ra hozir yaxshi, ko'proq ko'ryapmiz, ko'proq eshityapmiz radiolarda. Bir shunaqa bo'ldi shekilli o'rta. Qoradi. Endi shunaqa ayb o'zimda ekan, u bir kurashishga arzimaydigan voqealar edi-ku. Siz tushunmaydigan taraflar haqida gaplashmoqchiman. Ustozlarning tarbiyasi bo'ladi, istihola qilib. Ha, hamma narsa o'zi bo'lib ketar, falonchi insofga kelar. Ha, u yomon bo'lsa, bu yaxshisi-ku deb kutib-kutib umriga o'xshagan narsa, umri muddatsam uyat bo'ladi. Men har bir daqiqasidan minnatdorman. Alloh bizni shunaqa shu yoshga, shunaqa xalqqa bir e'tirofiga shunaqa qilib qo'yganidan noshukr bo'lish o'zi juda noqulay, yomon narsa. Men uchun juda ham noqulay. Hech qachon noshukr bo'lib yashash yomon ko'raman. Hamma kamchiliklar bilan hayot yashashga berilgan. Shu boshqa gap yo'q. O'shaning ichida qaynayverasiz, urillasiz, sirillasiz, yoqasiz, yoqmaysiz. Shu bilan dunyoga keldingmi, yashashing kerak degan bir hammasi uchun shukr, chunki aytishadiki, hayotingiz orqaga qaytib qolsa, yo'q, orqaga qaytishi. Agar orqaga qaytsa, o'sha ota-onalarim bilan, o'sha yaqinlarim bilan, ustozlarim bilan qaytsa aytardim. Endi u orzu, u hech qachon ro'yobga chiqmaydigan odammi? Faqat ilinjda yashash uchun bo'lgan bir orzu, boshqa u hech bo'lmaydi. O'shalarning mazasida yashaysiz. O'shaning xotirasida yashaysiz. Xotirasi, nostalgiya deydi. Endi baribir shu yerda ota-onangiz bor, erkalarni yashaganlaringiz, ota-onangizga, jigarlaringizga hamma aytganlaringiz bo'lgani, bayramlar bo'lsa, otangiz yelkalariga otilib chiqib, otangiz bilan maza qilib. Bo'ladi, endi bir xil endi farzandlar ota-onasi bilan uzoqroq masofada bo'ladi. Bizda endi unaqa bo'lmagan, juda bir mehr bilan deydi-yu. O'shalarni ko'p sog'inaman. Ko'proq shuni sog'inaman. Xushchaqchaq bo'lib yurasiz, maza qilasiz, ko'ningiz to'qdi. Siz bilan gaplashganimizda baribir o'sha professional xonanda sifatida gaplashamiz. Bugun san'atda, professionallikda, oddiy taraflardan qarasangiz, qaysidir tarafidan qarasangiz, siz tushunmayotgan holatlar, siz tushunmayotgan hodisalar qiziq juda ham. Chunki biz oddiy tinglovchi sifatida men qarashim mumkin, jurnalist sifatida qiziqishim mumkin, lekin professional odamni qarashlari bu boshqa, aynan o'zini sohasida. Ana shu qiynaydi-da. Sizga o'xshab oddiy qaraganimizda mumkin hamma narsa rang yaxshi-ku, rang barangli bor, hamma narsa bor. To'yga borsang shu xashullar bor. Kiysang kiyim bor. Lekin o'zingni mehnating yoki xonanda bo'lib ketishi juda oson yo'l bilan bo'ldi deb juda xonandalikni gapirishadi dedi-ki, bu borida san'atdan chiqib ketdi-da, hozir boshqa ish qilyapti dedi. San'atga kirib chiqadigan narsa emas. Bu san'at agar kimdir haqiqatan shu yo'lni tanlasa, bitta kiradi, bitta chiqadi. Chiqqaniga bu kirib chiqadigan darvoza emas. Agar haqiqiy san'at bo'lsa, har bir kasbda ham shunaqa deb o'ylayman. Insonni bir sog'lig'iga bir zarar yetadigan narsa bo'lmasa, bir o'zini bir ruhiyati charchaganda bir nima qilmasa, bu san'at bir dam olib, ozgina moddiy boylik orttirib, bir 4-5 yil yo'q bo'lib ketib, yana keladigan joy emas. Biz endi shunaqa maktab ko'rganimiz uchun qanaqa desamki, kamtarlik desam bir boshqa gap bo'ladi. U maktab yo'q endi. Shu maktabda katta bo'ldik. Endi oldingidan maqomga e'tibor kuchli. Albatta. Davlat darajasida, farmon darajasida, prezidentimizning nazari darajasida juda baland. Bizni xursand qiladigan. Lekin amaldagisi baribir ko'ngildagidek emas. Men xohlayman o'zim o'sha oldingidek 91 yildan 2007 yilgacha 87 dan ham deb hisoblayman. 10 ta kam 9da qaysidir kanalda Yunus Rajabiy nomidagi maqom ansamblan chiqish. Hamma jonli. Hamma shashmaqom aytadi. 10 ta kam 9dan 11 gacha konsert.
odamlar shu programmani ko'rib o'tiradi. Haligi ijro mahorati sozanda deysizmi? Hammani bir maza qilib kutib o'tirishadi-da, biroq o'sha umumiy ansamblda chiqmay qolsangiz ham qidirib kelganlar ko'p bo'lgan. Kecha nimagadir maqomi ko'rsatdi, ko'rmadinglar-ya deb qo'yadi. Shunaqa darajada mehr bilan o'sganingizdan keyin xo'p, o'rtada bir nimadir endi ozgina yo'qotgandirmiz. Endi o'shanga ham kimlardir sababchi, sababchilari ham yashab yurganlari bordir. Lekin hech kim hech qachon ana shu turg'unlik yilida ham hech qachon bizning milliy san'atimizga, milliy adabiyotimizga qarshilik qilib nima bo'lmagan. O'zimizda bo'lgan, o'shani ularga bir moslashtiribroq ko'rsatishga harakat qilgandirmiz. Hech qachon ular aytmagan. Bo'lmasam o'sha o'tgan kunlar degan film shunaqa shedevr bo'lib qolmaydi. Yoki mahallada duv-duv gap. O'shalar hammasi o'sha zamonlarda olingan, to'g'rimi? Bizni shashmaqom. Shashmaqom. Chiqib o'sha Bobur, Sakkoki, Lutfi shularning g'azallarini aytsak, o'sha millatdagilar nimani aytyapsan demagan. O'sha professional mahorat darajada bo'lgani uchun bu o'sha bir moziydan bir nima deydi, bir shunaqa bir namoyon bo'layotgandir deb maza qilib eshitishgan ohangini o'zi odam bosib qo'ygan. Yurishimiz, turishimiz, libosimiz. Hozir mana juda ham imkoniyatlar katta. U paytdagi imkoniyat yo'q. Bir ko'ynak topsangiz, boshingizga nimasini topmasdingiz yoki hozir kiyimlar rang barang, yo'nalishlar rang barang, lekin shu maqomni baribir ijrosi men uchun shaxsan o'zim uchun televideniyada chiqishlar kam. Shaxsan shashmaqom ijrosi. Men zerib kelib televizorga qaramasin. 100 ta bo'lmasin, 20 ta odam o'tirsin. Shuni ko'rsataversangiz, ko'rsataversangiz odamlar moslashadi. Chiqishingiz sodda bo'lish kerak, turishingiz sodda bo'lish kerak. Haligi qo'sha-qo'sha haligi mamna zibegardonlarni taqib vahima qilib chiqib, u fonogramma emas. Shuni chiqib, shu jonli aytganingizda ham odamlar sizni ovozingizni qiynalganini bilmasin. Shunaqa bir xirgoyi sifat qilib, maqomlarni ijrosi yo'q o'sha quloqlarimizda. Har doim yoshlarni tanqid qilib ham charchayapmiz. Ular ham shu qarasa haligi tadbir bilan band, to'yga boradi, ishxonaga kelsa bu tadbir tugamasa bu tadbirga boradi. Maqom anchadan beri aytilmayapti. Bu mening shaxsiy fikrim. O'zim ham sog'inganman. Sahnalarga chiqib, o'sha televideniyaga chiqib, o'sha maqomlarni sikllaridan rost maqom bo'lsa, shundan talqin ushoq, nasr ushoq, shunaqalarni aytgim keladi. Shunaqa bir chiroyli aytib, bali bizani choponda ko'rgan, nima bejirlar tillab aytaveradi ovoz demasdan. Shunda rom qilish xohlayman, shunaqa oldingidek hamma eshitishini xohlayman. Lekin hamma narsa imkoniyat bor. Bunga hozir kimni tanqid qilishni ham bilmayman. Kim o'zi buni tagida turganlar? Hech kim bilan hech kim ishi yo'q. Hammalalam, talalam. Hozir bir mana shu yerga kelishdan oldin bir tepada bir yigitimiz yana esimga soldi. Hamma pulni o'ylamasa katta-katta uchastka faqat qursam o'zim deb aytmasa bo'ladi dedi. Qarang, o'sha yigit oddiy bir texnik shu nima ekan, gaplashib qoldik-da. Shu O'zbekistonga musiqa asboblarini olib kirar ekanlar, o'sha elektron har xil nima gapirdilar-da. Biz ham o'zimiz yonimizdan pul nima qilib, sarf qilib shu biznes bilan shug'ullanyapmiz. Bu biznes haligi hali bir tegi chiqadigan biznes emas, lekin shu sozandalarimiz shunaqa chiroyli musiqa asboblarini olsin deb aytibdilar. Eng katta pul topadigan sozandani, xonandani sozandasi ham oddiy 100 dollarlik tabla olyapti. Uni oddiy xonanda ham oldiradi. Ish qilib pulini 8 bo'lib bersa ham. Juda janrlar ko'payib ketdi. Jazz desiz, jazz, blues deysizmi, rok, maqom, lirika, lekin o'rtada o'zbekcha lirikamiz yo'q bo'lib qoldi. Ana shu o'zbekcha lirikaga kim kiradi? Kamoliddin Akimov, Sherali Jo'rayev. Bugungi zamondagilarga, bu hozirgi zamondoshlarimizdan kimni sanab berasiz? Lirik yo'l yo'q, hamma estrada. Hammaniki ko'rsangiz aranjirovka estrada-ku. Bir o'zbekcha aytib, bir o'zbekcha musiqa nimalar bilan chiqib, o'sha bir aytib turganini ko'rmayapman? Yo'q, hammasiniki aranjirovka. Hammalari shu iloji bo'lsa plagiat. Nima bizani o'zbek musiqasida bir yo'qmi ichidan bir olib bir narsa qilish mumkin bo'lgan? Bor-ku. Faqat o'shanga sabr kerak. Mayli, shinavandasi kechroq yig'ilar, bizda unda emas u. To'y ham shu to'polon diskoteka, diskoteka. Eng o'sha yaxshi o'ziga yarasha, o'ziga to'qlari to'xtamay, arzon qo'shuvlarga berilib,
Her 15 günde yangi qo'shiq chiqarganiga yoshlarni qanday tarbiyalashga ulguramiz? Qo'shiqchilar armiya bo'lib ketdi. Maqom u bir chetda turibdi, bir xudali bir qimmat bir narsada, unga bir kerak bo'lib qolsa, ha, maqom aytilsinsa bir sekin silab qo'yishadi. Boshqa payt o'sha bastakorlar narsasi ijro etilishi mumkinligi sahnada shashmaqom aytilsa, u qo'rqib ketadiganlar bor. Voy, buncha bu zerikarli deydiganlar bor. Nima uchun zerikarli? Bizning asosiy musiqamiz o'zi shu. Hammani o'zini musiqani ko'rinishi ladi bor mana. Hindlarni eshitsiz, ragasi bir yoboshingiz yoqmaydi deb g'amgirro. Azerbayjonlarnikini eshitsiz, yuzingiz kimdo? Jilmayasiz bir nima? O'sha o'zini sharoiti yashash. Endi bizniki salobatli, g'amli musiqa bizda chunki millatimiz ko'p qiynalgan. O'sha musiqalarimiz shundan g'amli va ta'sirli va jiddiy. O'shandan kelib chiqish kerakmi bir narsa? Lekin hamma narsa sharoit bo'lib, biz o'zimizda ayb, o'zimiz shuni tanqid qilsak bo'lmaydi. Falonchini gapirsak gap bo'ladi deb hammamiz juda qiyin. Qo'shiqchi bilan sozandani birlashtiradigan joy kerak. Bitta madaniyat vazirligi menimcha buni epla olmaydi. Shu uyushmaga o'xshagan bo'lish kerak. Sozanda, xonandalar bir yig'ilib turib, bir-bir bilan bir oddiy janjalsiz, mana siz yoshsiz. Kim bo'lishdan qat'i nazar, menmi, boshqasi bizdan ham katta ustoz. Juda san'atingizni yaxshi ko'raman, lekin men bu qo'shig'ingiz yoki men musiqangiz menga o'xshabdi. Biz yoshlar hayron bo'lamiz. Bir nimadir qilishimiz mumkinmi degan hali janjalsiz bir-biri bilan hali muloqotli bo'ladigan, yig'iladigan klublar kerak. Haqiqiy xonandalar o'zi xohlab kelsin shu yerga. Men shuni xohlayman, o'shani bir rahbari bir yaxshi bir halol har bitta xonandani taniydigan Toshkentni o'zida emas, viloyatlardagilar bechoralar o'sha yerda yurib shu tog'i toshlarda bayramlarida chiqib chiqmay, birovni na borini bilamiz. Oldin Komoldan ekanlar Namangondan chiqibdi, faloncha Andijondan chiqibdi deb hamma birlashgan buket bo'lgan. Hozir unaqa emas. Hozir yo'q unaqa narsa. Hamma boshqa bo'lsa Toshkentga kelgan, viloyatdagi qo'shiqchilarni ko'pini o'sha ustoz ko'rganlarni o'zimiz mana bizning yoshimizdagi tanimasak, hozirgi yoshlar bir-birini tanimaydi. Zamon guruhi, bir nima guruhi shu to'yda yurishadi, bir-birini ko'radi. Salom, salom. Narigi to'yda ko'rishamiz, restoranda ko'rishamiz. Shu kim viloyatdagi san'atkorlarni taniydi, aytsin. Shunaqa mehnatkashlari bor. Buxoroda bor, Surxondaryoda bor. Birlashish kerak. Birlarsak mumkin nimadir chiqar. Bastakorlikni kuchaytirish kerak. Oddiy yozsa musiqasini. Lekin bastakorlik rivojlanmas ekan, qo'shiqchilikda muammo bo'laveradi. Bastaga ularga ehtiyoj yo'qligidan balki ular yo'qdir bugun. Ularga hech qachon ham men o'ylamayman. Men Faxriddin Sodiqovlar. O'sha paytda ham ularni o'zini ham orasida bir har xil gaplar bo'lgan. Lekin aranjirovka degan narsa, ideya degan narsa buzyapti-ku. Agar o'zingizni yozgan musiqangizni aranjirovka qilsangiz, u boshqacha chiqadi. Ideya boshqa-ku. Ha, shu deydi bir fikr keldi deydi, kening deydi anu usuli deydi. Shuni qilaylik deydi. Ha, uni aytgandan keyin bir joyda bir 100 tadan o'sha bechora bir oddiy na uyi bordir, na joyi bordir, uni topib oladi u. Plagiatku desa, uni boshini urib yorishadi iloji bo'lsa. Sen nimaga bu gapni gapirding? Senga nimaga kerak edi? Bastakor bo'lmasa iloji yo'q, bastakorlik bo'lmasa professional shoir, professional bastakor bo'lmas ekan, biz shunday ketaveramiz lo'li bozorga aylanib. Bittasi menga YouTube'da bu zo'r, buni bilasizmi deydi. Tomoshabini ko'p deydi, hozir yangi chiqqan bitta ikkita. Menda soqolchasi bor, ashulachilar bor ekan-ku. O'sha xalqlar do'stligida ham konsertlar qo'yishibdi. Oldin xalqni tarbiyalaganda san'atkor. Hozir xalq san'atkor tarbiyalayapti. Ana shu farqimiz yomon bo'ldi. San'atkor shuna sahnaga chiqqanda, oh, bu chiqdi-ku deydi. Yana ham bor bir. Azgina qoldi. O'shalarni ham asabiga tegib, har ko'chada uni yo'lini bo'g'ib nima qilishyapti? Baribir yaxshilarni qadriga yetib, professionalizmni oshirish kerak. Professionalizm deganda 20 tadan diplomi bo'lish shart emas. Miya deganligi toza fikr, musiqani toza saqlashi shunaqa bo'lishi kerak. Aytilyapti-ku, shu tadbirlarda ham chiqsin bir toza. Bir marta eshitmas, ikki marta eshitmas, eshitadi. Operani ham eshityapmiz-u. Bravo deb qo'yamiz. Maqomga ham bir eshitib bravo degan. Operani yaxshi ko'raman men o'zim. Lekin bravo deganda ayt shunaqa bravo deb. Yo'q. Bizniki chopon kiysa xuddi bir
izilib qolgandek ko'rsatishadi. Maqomlarni ham shunaqa zo'r ijro shunaqa borki, men maqomni hech narsaga almashtira olmayman. Bu mening fikrim. Gap ko'p gapirsiz. Gulbahor opa, sizni quvontiradigan taraflari ham bormi? Albatta. Quvontiradigan tarafi shu narsalarni ustozlarni qoldirgani va biz shuni o'zimizga libosdek kiyib olib, tongda turganimda ham o'zimizniki qilib, men shundan faxrlanishim meni quvontiradigan narsa. Va shuni hech kim hech qaysi ko'chaga olib kirsa ham yo'q qila olmagani meni quvontiradigan narsa. Aylanib, bitta jonim bo'laman debman, bitta munojatmi, bitta tanovar, mayli shu maqom bo'lmasa ham shuni aytib, Farg'ona tong otguncha maza qilasiz-u. Oddiy bir millatni nimasini tushunmaganlar shu tong otgunchani ko'pchilik aytsa yaxshi ko'radi. Dediki, tushunmaydi. Juda chiroyli narsa ekan-a dedi yoki otmagay tong yoki ushoqlar. Demoqchimanki, shunaqa xursand qiladigan narsalar ko'p hammas, faqat negativdan iborat emas. Faqat ishni tashkillantirish noto'g'ri bo'lgan. Har bitta bir tomonga qaratilgandek. Tadbirlar uchun xos san'at tadbirdan tadbirgacha yashayapti. Ana shu mani yoqtirmaydi. Tadbirda chiqqan qo'shiqchi zo'r, bu yerda yurganlar hisobda yo'qdi. U tepaning ro'yxatida emas, xalq ro'yxatida. Chunki xalq shuni o'rgatib qo'ygan. Bayram oxiri bo'lsa, nima bo'larkin, kim nima aytarkin, kim qayerga qarab qo'yarkin, chapga qarab, shunaqa xalqqa biz o'rgatib qo'ydik shunaqa o'zimizdagi arzon piarlarimiz bilan. Tushuntira oldimmi? Aslida tadbirga chiqmagan ham shunaqa go'zal sozanda, xonandalar bor. Ular ham xalq uchun ishlayapti. Shunaqa narsalarni hali tabaqalashtirish ozgina bo'ldi. Bilmayman, bu qachon ketadi, buni tushunmayman. Ijro etsiz, faqat falonchiga yoqish uchun ijroda yurmaysiz-u, xalqqa yoqish uchun deysiz. Lekin xalqni ham buzish juda kuchli ekan hozir. Shu xalqqa didini buzish uchun menimcha 5-6 san'atkorlarni shu nimaga olib kelishdi. Buzib berasan deb ularga pul to'laganmi? Bir savolim bor, o'shalardan so'rayman deyman. Men qarang, tim, faqat shu bemana shular aytasizlar. Sizlarga shunaqa topshiriq berilganmi? O'zbek san'atini sindirib beringlar demaganmi sizlarga deyman. O'zbek san'ati qanaqa bo'lgan? 4 ta estrada xonandasi bo'lsa, 500 ta milliy xonanda bo'lgan. Hozir teskarisi. Alam qiladi. Vaqt o'tishi boshqa ma'noda emas. Chiroyli asarlarimizni xalqqa to'g'ri yetkaza olmayapmiz. Uzib, ulab, kesib maqomlarni. Masalan, shu qo'shni davlatga bordik. Tojikistonga 2 marta bordik, endi davlat tadbir. Men qo'l qoldim ularga. Ularning rejissyorini qo'lda qaychi yo'q ekan. Bir qiz chiqdi. Ijro o'rtacha. Chorgoq degan bir asarimiz bor. Toshkent-Farg'ona yo'lida. Chor maqomlariga kiradi. 7 minut ijro etdi davlat tadbirda. 2 ta prezident o'tiribdi. Biznikini O'zbekistonlar qaychilab 30 kishilik ijro etadigan qo'shig'imizni 4 minutda zo'rg'a sahnaga qo'ygan. Shunda men qaychini bildim. Qaychi shu maydonlarda ham tadbirlarda ham qaychilash nimaga qaychilaysizlar? Bir dona chiqsin bechora bir. Salobat bilan. Butun chiqsin. Qaychilamaylar. Endi bizda konsertda eniga qaraydi, bo'yiga qaraydi. Ana bo'lmaydi. Bu bo'lmaydi. Juda bo'ladiganlar sahnada-da. Mansarat Kabaleni eshitamiz-u. Endi rahmatli bo'ldi-yu. Yoki boshqasini eshitamiz-u. Ko'zi ojiz bo'lsa. Bacheli, to'g'rimi? San'at uchun eshitasizmi? Iniga, bo'yiga, bu pakana. Bu bo'lmaydi bu. Yosh katta bo'pti. Juda sahnada hozir gullagan, novda nihollar yurishibdi. San'atlar bir xillik hamman joniga tegan. Tadbirlar ko'p, hamma chiqsin, har xil. Bugun siz chiqing, ertaga u chiqsin, hamma chiqsin. Shunaqa endi hamma kuchi tadbirga berib, san'atni o'sha bilan bog'lab qo'yish noto'g'ri. Tadbirlar ham bo'lish kerak. Tadbirlarimiz bizning yuzimiz u. Davlat tadbiri, prezident o'tiradi, boshqa. Lekin bu yoqdagi bo'layotgan ishlar ham xuddi shunaqa yuzaga chiqish kerak. Keyin qarasangiz, hamma tanqid bilan o'tiraveradi. Qancha ixtisoslashgan maktablar ochildi. Musiqa maktablari, ixtisoslashgan professional o'quv oliygohlarimiz bor. Hamma joyda madaniyat uylari ishga tushdi, hammasi bor. Lekin hamma bitta armiya bo'lib bitta ish qilsa bilasiz nima qilish mumkin? Lekin shunaqa ish
kam bo'lyapti. Gulbahor, mana fikrlaringiz teran va shu bilan birgalikda gaplaringiz juda ham keskin. O'rinli masalan savollarga o'rinli javob berasiz. Bu qayerdan sizda shakllangan? Endi rahbar bo'lish kasb bo'lmaydi-ku. Rahbar bo'lish kasb bo'lmaydi-ku. Bolaligimdan endi otam rahmatli rahbar bo'lib, qanaqa rahbar bo'lib, birovga qattiq qo'l bo'lmagan, endi shunaqa bir odamlar bilan ishlagan inson bo'lganlar-da, onam ham shunaqa. Mani keskinligim bir xillarga qattiq tuyuladi, o'zi asli unaqa odam emas men, biz siz ham meni yaxshi bilasiz qanaqa odamligimni. Lekin o'sha qiynalganlarni ko'rsam qarab tura olmayman. 20 ting bo'lsa ham, nima qilib turibsan, men unaqa rangimni. Ha, yur, bo'pti, yur, yur. Endi bunaqa ko'p bo'lgan. Uyimizda ham shunaqa edi. Otam qiynalgan odam bo'lsa, ha, yur, oysa shular bir ikki kun unaqa qilib tursin. Shunaqa qaynagan, odamlarga qo'ldan kelsa yaxshilik qilgan nimalarni ichida o'sganman. Keyin o'zim aytardim-da. Gapni o'tkazish emas. Qanaqadir o'zim aytardim, avvalo qo'shiqchi bo'lmagandim, biror joyga rahbar bo'lardim, dirdim-da. Yoshligimda shunday narsa bor edi, lekin qo'shiqchilikni tanlaganman. San'at baribir kuchlilik qildi. Lekin san'atda ham bu narsa kerak. Bir tashkiliy narsalar bo'ladi. Ustozlarni bor-yu, yo'g'i-yu, men uchun bir xil. O'tib ketgan bo'lsa ham, farzandlarimdan bordi keldim bor. Bir yig'ib, hammani yig'ib, bir chiroyli bir yig'ib, ustozlarni yig'ib, bir nimalar qilib shu ustozlar esdan chiqmasa deyman, mana shu ustozlar yelkamda turaveradi. Hammasi bo'lmasa ham o'zim tanlagan ustozlarim har kuni men bilan. Shunaymajon ekan, Tavakkal ekan, Habib bobam, Fatoxon ekan, Orifxon ekan. Xohlasam, xohlamasam bir tadbirga borsam, bittasini bo'lmasa ham ikkitasini qo'shig'ini aytaman. Bismillahir rahmonir rahim deb ular duolar qilib, har kuni duo qilganda ismlarini aytaman. Ota-onalarim bilan qo'shib. Demoqchimanki, endi bu bir tabiatdan bo'lsa kerak. Chunki shu tashkiliy nimalarni yaxshi ko'raman. Chiroyli tadbirlarni uyushtirish yaxshi. Tanlovingizdan afsus emasmisiz? O'sha paytda tanlaganingiz balki haqiqatan ham bir o'sha boshqaruvda o'tirgan bo'lardingiz. Ya'ni birorta tashkilotda boshqaruv. Boshqaruvdami, hokim narsa bo'lsa. Ha, yomon deb ishdan olib tashlagandan ko'ra vaqtida tanlagan ekanman. Endi u paytda hokimlar bilan hal qilib unaqa keskin bir-birini qattiq tanqid qilmasdi. U paytda hamma o'zini o'rnini bilardi. Endi korrupsiya degan narsa har doim bo'lgan-ku, lekin u paytlarda baribir ikkiting uchun odamlarni obar qamashgan. Baribir odamlar pora olishdan juda qo'rqqan. Ko'proq haliga ko'proq xizmat, davlat xizmatiga berilibroq ishlashgan. Hozir ham berilib ishlaydi, u payt boshqacha bo'lganda baribir. Men uni farqini uncha ana qila olmayman. Hozirgidek hokimlarning orqasidan 500 ta odam yurmagan. Hokim bir oddiy komsomoldan chiqqan, boshqadan chiqqan hokim chiroyli bo'lib yurib, odamlarni tanigan hokim. Mahallada odamlarni tanigan. Hozir ham bordir yaxshi hokimlar ham. Bari men ularga yomon son tutmayman, ular ham o'sha davlatdan shu xalq nomidan nima qiladi? Endi to'g'ri. Bitta ikkitasini tanqid qilib, shunaqa bo'lsa butun hokim shunaqa ekan degan fikrga bormayman. Juda ko'p mehnatkashlarni bilaman. Lekin baribir endi bu kasb emas-ku, u rahbarlik. Voy, odamlar baribir ham rozi bo'lmaydi. Baribir odam hammamiz ham o'z o'rnimizni bilmas ekanmiz. Falonchi nimaga shunaqa ekan deymiz-u? O'sha bizani pastga qarab boshlayveradi. Hamma joyini bilish kerak. Hozir mana internet kuchayib, kimni ko'rsangiz, uchtasi bir-birini urib, bo'ligi hokimga kira olmasa ham bir-birini olib chiqishadi, tepaga to'palang qilib. Yoki bo'lmasam har xil men bu hozirgi ma'naviy buzuqlik deydim, boshqa deydim, haligi samosudlar bor-u. Bilasizmi? Internet kuchayib, bu juda bu yaxshi emas. Men ularni hech qachon yonini olmagan taqdirimda ham, lekin qonun ustuvor yurtda yashaymiz. Mana internetlarga chiqib gapirib qolsa, o'shani bir tegini surishtirsangiz, qo'lida bir telefon bor, na ongi bor, na boshqasi bor. Bir olima ayol yaqinda bir internetda bir intervyu beribdilar, bir desa, bir odam yozdi. Uni nima to'g'risi gapirganini o'qimagan. Opa qarib qolibsiz-u, boshingizga ro'mol o'rang.
ro'molini maloqasi bor uni mavzusiga. Endi bizi barba ayollarimiz hamma o'zimiz ham ro'molmi, qayerga qanaqa kiyib borishni bilamiz. Biz barba musulmon ayollar taziya bo'ladimi? Shunaqa bir o'zini bir boradigan joylarida o'sha aytgandek ko'zi erga qaragan, boshida ro'moli, shunaqa o'zini tutadigan joylari bor. Bize hiç kaçan hali o derecede şarmanda bulup getirdiğin milletke eğlenmedi. O bir 4-5 taliye terbiyesiz adamla şuna bakıysa millet şuna kıyken deyiş cüde na doğru. Sanatkarlar neyem için düşün? Sanatkarlar şuna kıyken deyip iki de adam için bütün sanatkarın makalesi cüde başka için. Yukarıda Gülbu Harap'a tam o'z joyini bilsa bu başkaça bo'ladi, yani ki yaxshi bo'ladi deb aytingiz. Bugün katta sahnalarda sizni kam ko'ryapmiz, siz joyingiz qayerda? Mani joyim shu, o'zimni joyimda bo'lsa kerak. Endi ular meni o'sha joyga qo'ymasa, ular bilan nima qilaman, talashib. Lekin men o'sha yerda chiqmasam ham xalq meni o'sha yerda ko'rib, men bilan muloqotda bo'lgandan keyin ular yutqizdimi, men yutqizdim. Yoki men davlat sahnalarida chiqib turamiz endi umumiy, lekin chiqmaganimda men hech nimani yutqizmayman. Ular agar meni o'sha yerga lozim topmasa, nimadir yoqmasa kamchiligim, nima o'zi yoqmasligimni tushunmayman. Hamma narsa joyida shekilli, bilmayman nima joyida emas. Shuning uchun ular yutqizadimi, men yutamaman bilmayman. Lekin men baribir o'zim ishimda davom etaman. Chunki meni bu yurishim mana shu maqom ansamblida ishlashim, o'zimni jonajon ansamblim. Men umrimni mana shu san'atga tikib ishlayotgan ansamblim juda baland turadi. Albatta xohlayman bir paytda o'sha tadbirlarda bir xillikni ko'rganimda qarshim keladi yoki nima uchun biz maqomchimiz? Hamma oligohi domlalari sahnada, nima uchun biz professional xonandalar sahnada emasmiz deb men gapiraman. Lekin u gapirganimni birov boshqacha tushunishi mumkin. Bizda shunaqa-ku. Falonchi deb. Lekin bir xillikni ko'rish ularga yoqsa, mayli ko'rishaversin. Bugun Gulbahor opa siz bilan gaplashganman, kerak emas axborotni quli bo'lib ketayotgan ligini his qilayotganingiz va mana shuni haqida o'ylayotganingizni sezib turibman. Kerak emas xabarlar juda ham ko'p internet tarmog'ida. O'zingiz uchun qani internet tarmog'idan albatta foydalanasiz, ijtimoiy tarmoqdan. O'zingiz uchun kerakli va keraksiz axborotlarni nimaga suyangan holatda saralab olasiz? Va bugun siz o'zingizni ehtiyot qilish uchun qanday axborotlarni ko'rmaslikka, qaramaslikka harakat qilasiz? Eng qizig'i shuki shunday nimalar bor, sarlavhalar bor. Endi o'zini nomiga qarab kirasizmi? Bir xil shuni yozib qo'ysa, o'qimasdan turib fikr bildiradi. Ochib o'qish kerak. Nima o'zini tagida gap? Yoki chiqadi, abo bir narsa. Unga birorta narsa yozsangiz, sizni avlodingiz ham qolmaydi, duoibat qiladi. Yana to'g'rimi? Duoibat qiladi. Men fikrimni aytishga haqqim yo'qmi? Men bilimli din yo'lidagi bilimli, fayzli, har bitta gapi biz uchun o'rnak bo'lgan odamlarni juda ko'p ko'rganman. Hozir ham bor ular. Men juda ko'plarini duolarini olganman. Juda ko'p ota-onalarimiz bilan birga ham suhbat bo'lishganlarini ko'rganman. Ana shu islom yo'lida toza bir fikrlari bor. Dunyo qarashlari ham hamma narsaga to'g'ri keladi. Shunaqa fikrli odamlarni ko'rganingizdan keyin ulardan bilim olgisi keladi. Ha bizda bu domlalanadigan PR bo'lib ketdi. Shuning ichida hammali oqimda oqib, domlalarni tarafkashlari ko'payib qoldi. Sizniki 1-200 ta, menda 1-200 ta. Avvallar bilasizmi, xonandalarda, ya'ni muxlislar bo'lardi, shinavandalari bo'lardi. Ular ham muxlis. Ha dedi. Men mana Abdurayim akam yomon deding. Abdurayim akam kecha palon joyda o'tirganlarda bunaqa ma'ruza qildilar. Sani domlang, men domlamdan bo'sh deydi. Din shaxsiy narsa emas, bu din shunday narsaki, egallab zararingiz yetmay, mehr berib, ichida yursangiz, sizga faqat yaxshilik beradi. Faqat o'shani to'g'ri qabul qilish kerak emasmi? Men ularni ko'rib bir-birimdan tarafkashlik, yana ular bir-birini o'tirib sirini ochadi. Uni keyin domlaligi qatta qoldi. Misol lekin shunday bilimli domlalarimiz gapirsa, shunday gapirganda sizni shunday suv sepgandek haligi shunday tindirib qo'yadi maza qilas ma'ruzalaridan. Men domlalar haqida gapirish maqsadim yo'q, lekin o'sha tarafkashlari qiynalib qolishadi. Ayniqsa viloyatlarda buni sezib qolasiz.
sotdaroqda odamlar. Palonchi masjidni domlasi bilan deydi, bu masjidni domlasini farqi bor ekan deb o'zaro bu o'zaro bu narsalarni olib bo'lishi ham yaxshilik belgisi emas. Taraflarga bo'linish. Taraflarga bo'linish bu noto'g'ri narsa. Buni hozir o'sha domlalarimiz o'zlari ham tushunishadi, tushunishdi. Endi ular shu odamlarimiz ozgina bir aqlga bir ozgina bir o'rgatilik degan darajada, lekin faqat har xil mavzularga aralashib ketishdi. Ayol kishini kaltak kuyganini ham gapirishga o'tishdi. Shim kiyganini ham, ro'mol o'raganini ham, men o'ylaymanki domlalarni ishi boshqa. Odam uyalsa, bundoq o'zi qarasa, o'zini tuzatib oladi. Lekin tuzatib olmagan odam bilan u bilan chiya bo'riday artis unga tashab, bu bunga tashagandan foyda yo'q. Men hech ham aql o'rgatmoqchi emasman. O'zimga hali qancha o'rganishim kerak bo'lgan narsalar ko'p, lekin o'zimni joyim bilishga harakat qilaman. Juda ham mumkin bo'lmagan shuni qilishing kerak bo'lsa ham shuni o'zimni shuni jilovlab ola olaman. Juda bor bo'lmasam hali vadra, lekin yo'tma yo'q. Nima uchun? Hammasi yaxshi-ku. Shu yoshga kirding. 4 ta 5 ta muxlis orttirding. Hamma ko'chada yursang 100 tadan 90 tasi tanisa, opa desa. Eng qizig'i shuki, Farog'at rahmati va rahmatli ustozimiz hamma ayadirdi. Mani hech kim opa otim aytmaydi-de, opa deydi. Desam, yo'q, nimagadir shu sizga opa degimiz keladi. Bu ham men uchun baxt. Hammani ham opa deyishar, endi men ko'p shuni eshitganim uchun o'zim uchun. Bu baxt emasmi? Bir paytlar mana shu zamon, hozirgi siyosat, hozirgi mana shu notinchliklar. Endi aytdingiz-ku, bu qattan sizda nima deb. 85-yilda mana shu bo'ladigan narsalarni endi u polvon darajasi emas, olimlar bo'lgan-ku endi. Vanga, Nostradamus degan shu bir shular gapirib o'tgan edi, mana shu bo'ladi. Xuddi ko'zingiz oldiga keltiradigan hujjatli filmlar ko'rganini ko'rasiz-ku. Ko'rganmani ko'zim oldida rengim bo'lib qolgan shu narsa, miyamda qolgan. Hozir o'ylab qarasam, xuddi shu narsa bitta so'zma-so'z bo'lyapti. Bu filmlar mana YouTube'ga kirsa ham bo'ladi. Shunda aytilgan ekan. Kichik-kichik urushlar bo'ladi-yu, necha yil davom etadi. Endi u polvon darajasida aytmagan. Shunaqa bo'ladi-yu. Ya'ni ular bashoratchi bo'lgan. Bashoratchini bir shunaqa bir, lekin nimasi? Bashoratchi sifatida shunaqa bo'lib yurib, lekin qaysidir joyda xalq bitta joyga keladi fikr. Ana shu o'rtadagi yaratishadigan, bir-birini qo'rqitadigan qurolam ikki tomondan bir xil bo'lgandan keyin kelishar ekan-u. Oltin hayot Золотой век начнётся, шу билан одамлар қиёматгача яхши яшар экан деган нарсани ўша пайтда эшитган эди. Тасаввур қилинг. Қора таллилар ҳақида гапирса, шим шуммасди. Кейин ора-орада қора таллилар ҳамма 2000-йилни башорат қиларди. 2000-йилдан йил алмашгандан кейин бу ёққа кетди дебди энди. Илоҳим шу 27 йил давом этадиган майда урушлар бўлганса, 27 йил илоҳим тугаган бўлса. Bir yil, bir yarim yili bordir-u, lekin o'shalar tugagan bo'lsin. Xalq hali baribir ham 2-chi jahon urushini asorati bor. O'shalarni unutmasligini xohlayman. Endi shu hozirgi hayotimizda eng asosiysi yurt tinchligi, odamlar bir-birini tushunishi. Yurt tinch bo'lsa, menga shu gap yoqmaydi, aytishadiki, qorning to'q bo'lsa san'at kerak deydi. Yo'q, noto'g'ri. Urushlarda bir misqor non yo'q. Nemislarga qarshi urushyapti. Lekin nemis kompozitorini hali Karneliyada musiqasi eshitilsa, Sovet armiyasini boshqarmoq hamma jim. Musiqani ovozi shunchalar uni quloqiga, ichiga yoqadi. Ma'naviyat, san'at hech qachon odamni eng og'ir kunida ham uzoqlashmaydi. Xafa bo'lsangiz ham endi bilmadim, jahil ali ashadiylar bo'lmasa ham, lekin oddiy odamlar xafa bo'lsa ham, chetga chiqib hech kimga aytmasa ham, bir g'ing'irlaydi-da, nimanidir g'ing'irlaydi. Yo, onasini eslab bo'lsa ham, onajon desa ham, musiqaga soladimi, nimagadir solib bo'lsa ham, ichingizda bu narsa bo'lmasa, bu juda yupunsiz, ma'naviyatsiz, ma'rifatsiz yupunmiz. Mana shu uchun san'atni faqat qorni to'q paytda eshitadi deyish juda noto'g'ri. Ana shu qorni och paytda maqomlar yozilgan. 2000 yil bo'pti. Oshibdi. Chuliroqlar, Nasrilloylar.
xalq musiqasi deydi. Nasrloyni eshitib turib. Men aytaman, qaysi xalq ekan ular deyman. Hozir bitta musiqasini to'rt yozgan musiqasini shoir bilan talashib, bir-birini sudga berib yotishibdi. Bitta chorgoh, Nasrloy, saraxborlarimiz, uni o'rtasidagi bir asarlar. Bular qanaqa bo'lgan ekan, qanaqa xalq ekan, mana tanavor aytamiz, ha? Muqimiy so'zi xalq kuyi deymiz. Qanaqa xalq bo'lgan ekan deyman. Qo'qon ushog'i, Toshkent irog'i, Buxoro irog'i xalq kuyi deydi. Men shuni ko'p savol beramiz. Oy, qanday xalq bo'lgan ekanmiz deyman. Kichkinagina qo'shig'ini talashib, yoki o'zi ideyasi bir-biriga o'tib ketgan bo'lsa, "Voy, mana ideya mani opti palonchi to'yda mendan oldin aytib yuboribdi" deydi. Qanchalar arzonlashib ketyapmiz. Zo'rini aytgin. Zo'rini ayt. Hamma qotib qolsin. Hozirgacha o'sha Botir Zokirovlarning qo'shiqlariga ehtiyojimiz bormi? Bir joyga borib shunday o'tirib, qaydasan sevgilim, shunda ko'zlari jodir-jodir bo'lib qoladi, mana qarab qolasiz. Nima bo'yapti deb. Bitta Muhabbat Shamoyevani ko'chalariga zormizmi? Shular estrada xonandasi bo'lgan. Qani shunaqa xonandalar chiqyaptimi? Bor. Hamma yoni qoyil qilishyapti, boshqa. Lekin repertuarini mahkam ushlab, bitta yo'lda emasdi, tushunasizmi? Palonchiga yoqish uchun. Millatchi emasman. Hech ham. O'zim yaxshi ko'raman o'sha qo'shiqlarni eshitish. O'zbek bo'lib turib tojikka aylanib qolamiz. Boshqa bo'ladi, shunaqa to'ylar uchun. To'ylar bizni shunchalar o'zgartirish kerak emas. Oldinlar to'yga borish isnot edi. Hozir to'yga bormaganlar yaxshi xonanda hisoblanmaydi. Ha, unda to'y yo'q-ku, uyda o'tiribdi-ku deydi. U o'ylamaydiki, o'sha bergan gonorariga to'yga borma qilaman, uni ko'rib uyda o'tiray yoki bo'lmasam. Nima qilaman to'yda, uyalaman degan gapni ular tushunmaydi. Ular o'ylaydiki, har kuni to'yga borgan zo'r, to'g'ri zo'r. Ikki etaj, uch etajli uy qurvasan, buyursin. Lekin degan taraflari ko'pdi. To'yda o'sha yurgan oltita odam yuribdi. Sharmanda bo'lsa ham yurishaveradi. Lekin milliy xonanda bechara bir joyga borib, milliy ashula aytaman desa, qo'rqib ketishadi to'ynikilar. Voy, qisqaroq qiling tezroq, tezroq. Chunki anu to'yni tashkilotchilari bor-u, programmaga qilib qo'ya bo'ladi. Hozir Miron shoh aytadi, hozir palonchi aytadi. Milliy xonanda borsa ham shuhroqidan ayting, to'ynikilar zerikarli bo'lmasin deb aytdi. Qanaqa zerikarli bo'ladi o'zingni millatingni ohangidan qochganingdan keyin qanaqa zerikarli bo'ladi? Bu bular hammasi juda katta muammo bular. Bularni yechish kerak. Mana endi to'yga endi bu deputat senatorlar aralashadi deya olmayman. Lekin aralashadigan paytlari keldimikan deyman. Men bitta gap endi aytib o'tmoqchi edim. Ozarbayjonda do'stlarim ko'p. Ozarbayjonda bir shunaqa holat bo'lgan ekan. Bir o'rtada hamma plagiatchi bo'lib disko bo'lganda xalq artistlari, xizmat ko'rsatgan artistlar prezidentga iltimosnoma xat yozishibdi. Janob prezident, bizning millatimiz aynib boryapti. Bolalarimiz mug'om eshitmay qo'ydi. Biz bu kelajakda kim bo'lamiz? Deb hozirgacha Ilhom Aliyevga yozishgan. Bunga uzoq bo'lmagan. Ko'rib chiqib prezident, o'ziga ham ta'sir qilganda endi. Bir yilda ikki marta bolalarni haqiqiy shashmaqom konkursi bo'ladi. Endi haligi Ozarbayjon maqom konkursida mana bizani ham haligi qizimiz o'rin oldi, mana boshqalar borib keldi. Shunaqa konkurslarni juda ko'p o'tkazishadi. Lekin pullar yashmaydi. Bizda konkurslar bor. Yarmi mablag' to'g'ri kelmaydi. Agar o'shani mablag'i to'g'ri qo'yib, katta pul qo'yib nima qilsa-chi, konkurent kuchayadi. Bizda unaqa emas. Bizda o'sha oxirgi bitta Grand Prix viloyatlar bitta maqom nimasi bo'lsa bir kichkina narsani 5 ta odamga xafa bo'lmasin. Anu ham yaxshi aytdi-ku Sulton Murod ham. Voy, anu Nargiza ham yaxshi aytdi-ku deb hammani ko'ynini qoldirmasni bo'lib-bo'lib berishmas. Yo'q. 1 2 3 mi? Shunga qattiq turish kerak. O'sha odam keyingi safar bir bo'lishga harakat qilish kerak. Yo'q, to'g'rimi gapim? Bizda agar shunaqa konkurslar milliy yo'nalishda elektron musiqalarsiz bitta milliy yo'nalishda konkurs e'lon qilamiz chiroyli qo'shiq uchun. Masalan, Komoldin aka bitta qo'shig'ichi. Taralgay mushkilam bar. Nararilam.
Köçemden canan ötkende. Yüz yıldan ki nemşah şulani işsiz mene şetiz oynit. Yok bizim şerekken şu bendem allar. Kaybepam allaları. Bastakorla. Bir bastakorliği nümasıdı konkurslarını. Katta pul kılıp o iş geri. İstrada mı? İstrada nem tozası. Makam mı? Şimdi hazır şartlar onalarımız kayıstır sebepleri koru hazır bu mu yaptı? Şahırsa bizde buluş gereydi. Ben pandemiyle bilen şosla buldu. Tadbirlerimiz nima bulup, sal sırogu nima bulup, vakti bulmadı. Makam konkursları, ana şu hamilerimiz topulup, katta katta pulla koyuş gereydi. Ana şunda sanat nimadir buladı. Az gine. Vicdan nima kıladı. Tüyle gine, tar bilen dairede kırıp, vay tez onu falan çeke bir varayım. Vay tüyüm zirkerlik miyim dediğim bu miydi? Çakır dedi. Ano John Light birsin dedi. Ano zaka uzumuz anı çıralı tüylerimiz buluşunu kaklayayım ben. Tüyden ki ha aman bak bugün denge. Hali açıcadı. Kana hasa keşle, video çile yok hamile. Bir keliyle cipte bir çıralı müzik bulsun. Mazak bir iş değilik dedim. Şuna kanarsılı buluşunu kaklayayım. Hazır robot ki uçup. Kirşada aşıydı, ketadı. Yok bizim tüyden ki. Tez şu kalan narsani uyga olib ketadi. Katta restoranlarda qilgan bilan. Keyin uyga borib, kasetani ko'rib o'tirsa, bir tomosha qiladigan narsa yo'q. Chunki o'zgarib ketdi hamma narsa, fonogrammaga tayanib ketdi-da. Endi shunday deysiz, lekin to'ylar hamchi o'zi mazza qilish uchun emas, go'yoki kimlargadir ko'rsatish uchun bo'layotgan ssenariy ustiga qurilgan deydi. Erkak kishi bechoralar bitta stolda bu shaytan. Bir çayda oturgan bo'ladi. U ham bechora bir quda tarafdan kelgan. Iloji yo'lidan bir soat o'tirish kerak. Hammasi o'sha arab liboslarini egallab olgan opalar. Shu bir xil musiqa. Yurishadi u odam yoqqa. Men ularning ham libos haqida gapirmayman. Men lekin to'yxonaga borsam, endi hozir shu yoshimizgacha bir bachkina libosda yurgan degan gap eshitmaganman. Buni eshitmasam kerak. Qaysi to'yxonaga nobodi shu bir taqdir bo'lib bir to'yla bo'lib qolsa borsam qanaqa kiyinib borishni bilaman. Demoqchimanki bir haligi bitta tanovarmi munojat bo'lgan shuna bir maza qilib hali onaxonlar o'ynaydi-ku. Maza qilib shunaqa bir qo'lini qulochini yoyib o'ynaydiganlar yo'q edi. Bir musiqaga maza qiladi-ku haligi doirani usuli bo'lsa voy shuni chaling chaling yana bir deydi shunaqa narsalar yo'q bo'lib ketyapti. Bilmayman. Dasturxonlar bashang, xudoga shukur. Qaysi biriga ishonasiz endi to'yxonalar zo'r bo'lsa-da keyin internetga kirsangiz ikkita odam bir-birimdan qirilishganiga qanaqa o'zingizni shuni tasavvur qiling shuni o'rtasida balansda yashash qanaqa qiyin. Mediada, to'ylardami yoki radiolarda biz yuqorida ham o'sha bir dasturimizda gapirib o'tdim biz kerakli narsani emas ular xohlayotgan narsani berib balki xato qilyapmizmikan? Shunaqami? Mana kanallarda ham bor-ku. Ajratishlar, tabaqalashtirishlar bor kanallarda. Xususiy kanallarni qiladigan ish ko'proq nima ekan? Shu oyog'imda chalishtirib o'tirib, yoki bo'lmasam nimanidir biji-biji-biji qilib gapirib, biji-biji-biji qilsa shu odamlarga yoqar ekan, xalqqa yoqar ekan degan fikr kelishni boshladi. Lekin ularda ham o'zlarini ancha to'xtatib olishgan qarasak-ki, chunki odamlarga baribir tartib, intizom ham kerak-ku baribir. Keyin u yerda bir ozgina erkinlik bor. Erkinlik deydi. Endi o'sha erkinlikni oshirib yuborgan joylari ham ko'p. Oshirgan joylarni ko'rasiz, internetda ham gapirib yotishibdi bu nimaga bu. Odamlar uchun o'sh xususiy kanal, davlatiy kanal farqi yo'q. Odamlar uyda o'tirib choy ichib o'tirganda kanalni ko'radi. O'sha mashhurroq san'atkor, aktyor boshqa bo'lsa, uni qaysi kanaldan chiqishi uni qat'iy nazar ko'radi. Endi o'shanda o'sha berayotgan mahsulot yaxshi bo'lishi kerak. Bizda endi ko'p bir xil shu ezilgan qaynana, kelin yomon, qaynata yaxshi. Odamlarni baribir shu bilan bilimsizlikka ham boramiz. Bir chiroyli mavzular yo'qdi. Nima faqat uyda qaynana, qaynata, kelindan boshqa mavzu yo'qmi? Bolani bir xursandchiligi ham bor, yo'q to'g'rimi? Milliy seriallarni nazar tutyapsizmi? Bilmayman shuna bo'lsa kerak edi. Endi o'zing ko'rmaysan desa, o'zingiz ko'rmaysiz, nimaga gapirasiz deydi. Lekin bir olgamda ko'rib qolaman, albatta deb tasimda ro'molni qilib. Bolam, xotining yaxshi chiqmadi shu gap.
Endi yaxshi chiqmasa nima qilasan? Taqdir-ku endi bir 100tadan bitta bo'lsin bunaqa. Qolgani bir chiroyli narsalarni ko'rsatdim. Bir geolog bo'lsin, bir psixolog oilasi bo'lsin, bir artist oilasi bo'lsin, bir xushchaqchaq. Bolalar 5ta bolasi bor odamni xarakterini olib ko'rsat. 5ta bola nima qilyapti? Otasi kelishdan oldin. Shunaqa bir ssenariylar yo'q. Albatta shu onangga duo qil, otang bilan ishing bo'lmasin. Ota-ona aziz. Uni qadr nasihat qilib qilganingiz bilan foyda yo'q. Har bitta odam ota-onasini qanaq hurmat qilish u vijdoniga havola. U burch biz uchun. Armiyaga borganlar haqida kinolar chiqar, unacha siyosiylashtirmasdan oddiy. Armiyaga borgisi kelmaydi. Bo'ladi-yu. Bir yillikka bormaydi ota-onasi bir oyga pul bilan jo'natadi. Bir chiroyli ko'rsatgan o'sha balani faqat gapi ham samimiy chiqsin. Noto'g'ri bor nimalarni olib ko'rsatishmaydi-da, hayotdan ko'rsatmaydi. Bugun Yulvar opa xususiy telekanallar odamlar bilan o'z muloqotini yo'qotgan deya olasiz? Deya olaman. Uzilgan deysizmi? Uzilgan qanaqa uzilmaydi? Chunki odamlar muloqot agar o'tirib o'sha kanalni tinmay ko'rishida bo'lsa, juda ko'p tez joniga tegib qolishi mumkin. Odamlarni band qilish uchun bo'lish kerak emas kanallar. Odamlar nimadir olish kerak. Men o'zim shu mahalla kanalini yaxshi ko'radigan bo'lib qoldim. Chet eldan telefon qilishadi. Gulbahorxon mahalla kanali zo'r ekan-da. Retro kinolarni ko'rsatyapti, eski kino. Dublyajlar qanaqa zo'r. Faqat shuni kechasi bemahal 2-3 ta beradi-da. Shuni kunduz kuni odamlar ko'radigan paytda berish mumkinmi? Dublyaj nimaligini bilmaydigan xalq bor. Nimaligini bilmaydi. Lekin ovozini eshitsa, "Voy, zo'r ekan" deydi. A endi shu endi xususiy kanallar ham bo'lib qolar. Endi ko'pchilik reklamani hisobiga. Endi ularni men tanqid qilish mani nimamda emasdir. Endi ko'rsatuvlarga chaqirishsa, qaysi kanalga keldim deb qo'yaman. Bugun dasturimizda barcha masalaga, bizga kerakli bo'lgan masalalarga va savollarimizga har tarafdan qarab o'z fikringizni aytganingiz uchun o'z tashakkurimni aytaman. Dasturimizga xush kelibsiz. Rahmat. Sog' bo'linglar sizlar ham hammanglar. Ko'rsatuvga taklif qilganingiz uchun katta rahmat.